Kelin atqozon yutganga o'xshaydi. Oyijon, bunchalar yaxshi. Ha? Birov o'laman desa, bular kulaman deydimi? Yo'q, e. Ay canım qaynanam. Ko'zlaringiz ochiq qolmasin. Endi o'g'illaringiz bizniki bo'ladi. Chalik olsin ha. Na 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 na. Suv beringlar. Ha? Suvni pulini onang to'laydi-da, a? O'zi Afrikada suv yo'q. O'shiring suvni. Borib onangiznikida ishlating. Ha yo'q oyijon. Ya suv narxi palon pul. Afrikada suvsizlik tag'in tejamasak bo'lmaydi. Hech bo'lmasa kuchliroq go'shtli ovqat qilib beringlar. Nima? Go'shtli? Kuchli? Nima edi u? Ha, ketyapsiz? Go'shtga doktor kuchli ovqat yeng degandi. E, doktor baloni yebdi, xo'pmi? Kartoshka qovurib yeng. Go'shtni onangiznikida yeysiz. Oyijon, endi go'shtli ovqatni-chi, u yoqda yeysiz. Kasal holingda shirin so'zga zor bo'lar ekansan odam. Nima? Kasal? E, ha? Oyijon, salmasam yo'q shekilli. Ozgina dam olsam maylimi? Bir umrga dam oling. Sizga ruxsat. Ey, Sapartosh, yaxshimisan? Ana mahallada qiz bor devding. Menga kasal kelinni keragi yo'q. O'g'limga o'shani olib beraman, gaplashaver. Endi qaynatam bir umr shu kasal xotin bilan o'tadimi? O'tmasin dadajon umringiz. Hali 10 kunidan bir kuni turmagan otam. Ey. Ochilmagan deyiladi o'sin. E, ochilib to'kilib bo'lgan ma'noda gapiryapman, ovsin. Alo xola, qarang sizni bir umrlik shahzodangizni topdim. Tez keling bo'ptimi? Xotinimi? Ha, xotini hozir o'ladi. E, senlarni abdingga chumchuqchisin. Tirik qolasizmi? Ona sher qaytdi. Ey kelinlar, tugunlaring menikida qolib ketmasin. Ishla. Chaling chal. Shu kampir aynimaganda biza qaynamasdik-ku. Teskari emasmidi?